Kelyapti. Manga obuna bo'lganmi, yo'qmi, layk bosganmi, bilamiz. Assalomu alaykum. Jon, kecha kech qolib ketdingiz. Nimaga tinchmisiz? Nega? Tinchman, deyolyapsiz. U Manga obuna bo'lib, videolarimga layk bosayotgan bo'lsangiz, yeb degani shu yerda o'ladi, nima demayman. Yeb deyapsan aka. Obuna bo'lganingizni bilaman. Endi layk bosyapsizmi, yo'qmi, bilmayman. Ha, ha. Qancha pul zarur hozir? $50 anaqa. Hop. Obuna uch kanalimga ham obuna bo'lgan bo'lishingiz Men kerak. obunaman o'zi, eskidan man qarang. Kamida 4 ta, 5 ta videoga oxiriga layk bosgan bo'lishingiz kerak. Давай. Qarang, olyapsiz. Agar mana shu videoni Instagramga qo'ymasangiz, hozir menda chiqsa, man siz boshqatdan video qilib yolg'onchi deb olaman aka. Qarang, aka. Manga unaqa narsani bekor qildingizda, mana Farg'onada reklama, mana aka. Ana aka, Farg'onada reklama mana. Qarang, mo'ladan tashqari, Ha, 3 tadan tashqari. ha? Katta bir bor, ha? Ikki bor. Uch. Iloyim bosgan bo'laman. Bor aka, ukam. 50 berasiz man hozir. Ha, endi bittasini tekshiramiz. Uncha vahima qilasiz. Oli. Endi bittasini. To'g'rimi? Ha? Buni o'zim история qilib berganman, bunga layk bosaman. Mana! Bo'l, narigidan ko'raylik. Qaysini? Narigi Asadullo Ibrat bor, avtoakkumulyator bor. Ha, Asadullo Ibrat, Asadullo Ibrat. Bu bunga to'g'risi bir, mana bor bunda ham. Bismillahirrohmanirrohim. Vay! Yo, hozir anunga bosganman nima bering. Uchovsiga deganman, pul topsam bo'lmaydi. 300 ga demayapman aka, anu bosyapman-ku, bitta shu qolib ketdi mana. 100 000 tordi, yana 100 000. Ha, bo'pti. Obuna bo'lganingiz 100 000 endi. Hujum qilib. Hujumga bersa. Obuna bo'lib qo'yinglar, mana o'zimga ham uchrab qoldilar. Agar qo'yilmasa, akamda yolg'onchi ekan chiqarib yuboraman. 100 000 oldim. Xullas, obuna bo'lib qo'yinglar. 100 000 dan $50 gacha olishlaring mumkin.